هیچ کم نباشه یه خجبان چوب شایر بولیشنه هیچ خواله بستن بو نهایت ده آغر قسمت لیکن نهایت ده کت ده بکتن من شایر ایدم شعر یازم یرار ایدم لیکن هم مزه خلیده که محبت حق ده yüreğiniz kuyup yatmagandan keyin undan çoğ ham odasham chiqmaydi. Şiirda şiirning har bir satrida, har bir so'zida harorat o't olov yurish kerak. O'shandagina menim qalbimdan tug'ilgan şiir siz yüreğinizga borib tushadi. Shuning uchun bu Hamitolimjonni yo'qotish meni uchun Kulumge kalemini mahkem verdi ki sen iki şair için işleysen. Hani senin kulunda iki tane kalem. Şu iki kalemini tebrete ver. Ben men tebrete veremem, tebrete veremem. Yoza uğramam, yoza uğramam. Hiç gelmem tamam bu meyde kaynaştırdı. Çünkü o dert hiç tamam bu meyde ben dert. Bu hech tamom bo'lmaydigan dard. Ha shunday. Shoiraning o'z ta'biri bilan aytganda, jangchi tanidagi qo'rg'oshin misol bir umr simillab o'rtaydi bu dard. Zulfiya opam nihoyat darajada bardoshli ayol edilar. Va Zulfiya opamda nekbinlik bor edi. Biror bir vaziyatda, biror bir kayfiyatda Zulfiya opamni haligi tushkunlikka tushganlari yoki biror narsadan sarosima bo'lganlarini men sezgan emasman. Bu o'sha aqldan, o'sha afol va amoldagi ijobiy jihatlar bilan nihoyat darajada bog'liq deb o'ylayman. Xalqimizning ardoqli farzandlari Hamid Olimjon va Zulfiya shaxsiyati ularning birgalikda kechgan qisqa va lekin g'oyatda totli shirin shakar hayoti hamda shirin tushdek o'tib ketgan mana shu baxtli yillar xotirasini bir umr yodida muqaddas tumor yangliq avaylab asrab o'tgan shoiramizning tengsiz sadoqati o'zi bir doston Muhabbat dostoni, ahdga vafo, qat'iyat, jasorat va matonat dostonidir. Bu dostonni o'qigan va uqqanlar qalbiga ezgin va yorqin shu'lalar oqib kirishi hamda bu qalblarda yaxshilik va ezgulik, halollik va pokdomonlik, safolik va sobitlik nihollari kurtak ochishi shubhasizdir. Men Zulfiya opa bilan juda ko'p uchrashganman, juda ko'p suhbatlashganman. Ham Hamidjon munosabati bilan, ham o'zlarining ijodlari munosabati bilan. Shunda u kishining tarjima holida yozilgan bir gap meni nihoyatda hayratga solib, doim xotirimda chayqalib turadi. Bu shundan iboratki, Zulfiya opa yoshligida, bolalik paytida Toshkentni ufqlari toza bo'lgan. Osmoni toza bo'lgan, Toshkentni asosiy tog'lar nihoyatda o'zini salobati bilan, qorli cho'qqilari bilan yaqqol ko'rinib turgan. Shunda Zulfiya opa onasini so'rarkanlarki, oya, bu tog'larning orqasida nima bor deb. U kishi onalariga aytarkanki, qizim, tog'larning orqasida tamom yer yuzi mana shu tog'lar bilan tugaydi deb. Men mana shunday oilada tug'ilgan Mana shunday onadan tug'ilgan o'zbek shoirasini jahonning juda ko'p mamlakatlarini o'sha tog'larning ortidan ortiga borib juda ko'p mamlakatlarni ko'rganim va juda ko'p mamlakatlarda o'zini she'riyatiga muxlislar orttirganman. Xotirimdan o'tkazib hayratga tushaman. Men hamisha atrofimdagi buyuk odamlarga qarab bo'y rostlashga harakat qildim deb yozgan edi Zulfiya. Darhaqiqat Kichiklar orasida kichrayasan, ulug'lar orasida ulg'ayasan degan donishmandlar naqli bor. Taqdir unga Isroil Degrez va Xadicha Ayadek to'pnazar, halol, hamiyatli insonlar oilasida voyaga yetishni, iymoni butun, oqila ayol
Siddiqa Otinoyidek, keyinchalik mashhur olima Muzayyana Alaviyadan saboq olishni nasib etdi. Zulfiya opa Toshkent shahrining O'qchi degan mahallasida tug'ilgan. Bu mahallaning nomini o'zi yo'q, o'sha mahalla ahlining kasb-koridan darak beradi. Zulfiya opaning ota-bobolari ham temirchilik bilan shug'ullanishgan. Har xil ketmon, bolta, bolg'a, singari uy qurollarini boyga yasashgan. Keyin sovet davrida o'sha Zulfiya opaning uyidan sal narida Tuproq qo'rg'on degan joy bo'lgan. O'sha Tuproq yonida Selmosh degan zavod bo'lgan. Ana shu zavodga o'sha O'qchi mahallasidagi juda ko'p erkaklar ishga kirishgan. Shu jumladan Zulfiya opaning otalari ham. Ular po'lat qo'yishgan, cho'yan qo'yishgan. Mana ona tomonidan qarindoshlarim ham o'sha mahallada yashashardi. Ko'pincha mana bolaligim o'sha yerda o'tganda tog'amni qachon ko'rganda borsam, tog'amga yo cho'yanni uch qo'llari tushgan, yo po'latni uch qo'llari tushgan deb cho'zilib yotganini ko'rardim. Men o'ylaymanki, Zulfiya opaning otalari ham mana shunday mashaqqat bilan qizlarini katta qilishgan edi. Lekin baribir mana shu yerda bir qiziq narsa borki, zamon o'zgaryapti. U temirchilik bilan shug'ullanish bu otalarning kasbi bo'lib qolishi mumkin. Lekin farzandlarni boshqa kasbi bo'ladi. Zamon nimani talab qiladigan bo'lsa, farzandlarni o'sha zamonni talabiga moslab tarbiya qilish kerak. Shuning uchun ham Zulfiya opa o'sha o'zlarining uylariga yaqin joyda xotin-qizlar bilim yurti joylashgan. Mana shu bilim yurtida tahsil olganlar. Shu bilim yurtida adabiy to'garak bo'lgan Toshpo'lat Sa'diy degan, hozir biz nomini unutgan va shukur sotilgan shoirlar o'sha adabiy to'garakka rahbarlik qilishgan. Zulfiya opa bir qancha duvonlar bilan shu to'garakka qatnab, ozgina she'r yozishni mashq qilib, keyin she'riyatga katta havas qilib paydo bo'lgan. O'sha to'garakdagi to'garak a'zolari bilan she'riyatga muhabbatni o'tkazish uchun anchagina tanlab olgan shoirlarni taklif qilisharkan. O'sha paytda Zulfiya o'qib bergan paytda texnikumiga Hamid Onjonni, Uyg'un akani taklif qilishadi va Zulfiya opa o'sha paytda o'zini she'rlar bilan ularni nazariga tushadi. Oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin hatto Hamid Onjon ko'chalarda ko'cha-ko'yda ko'rganda Zulfiyaxon, men sizni gazetada yangi bir she'ringizni ko'rdim. Sizni o'qishingizda, o'sishingizda anchagina ravnaq bor, boshqa bor. Men sizga katta muvaffaqiyat tilayman. Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab, suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki xob, yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab, unda har saboq. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim, hech kimni ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim, shu da bir yashash. Zulfiya xonim ijodiga kelsak, juda ham serqirra. U juda ham xalqchil. Kitoblarini varaqlab o'tirib ko'rdim, hayron qoldimki, Mirobga ham bag'ishlab she'r yozilgan. Kashtasi ham qolmagan. O'sha dalada mehnat qilayotgan suvchi ham qolmagan. Quruvchi ham qolmagan. Chunki Zulfiya xonim butun umrini, mana shu qolgan umrini adabiyotga va she'riyatga va xalqiga bag'ishladi. Juda ko'p uchrashuvlar, bir xilligi ijodiy kechalardan tug'ilgan juda ko'p she'rlar bor. Ba'zan o'ylaymanki, bu o'sha uchrashuvlarni kuchidan tug'ilgan, bergan o'shalar bergan ilhom, xalq bergan ilhom qog'ozga biz shunchalik ko'chira olyapmizmi, tushira olyapmizmi?
xalqni o'zidan olib o'ziga bera olyapmizmi degan savolim ichimda ba'zida qiynab qoladi. Xalqchilik bo'lish u xalqning ichida yurishlik. Zulfiya xonimni borgan yo'llariga damlar gul sochgan. Yuragidagi, dilidagi durlarini sochgan. Dardini aytgan. Yana bir ulkan narsa borki, Saodat degan bir go'zal jurnal bor. Mana hozir ham bor. Ana shunday jurnalni ham minbar qilib, ayolning ovozini minbari bo'lgan Saodat jurnali. O'sha yerda ayollar o'zini ovozini, o'zini so'zini ayta olgan. Shoirasi she'rini, qo'shiqchisi qo'shig'ini, siyosat arboblari o'zlarining gaplarini ayta olgan va elga yetkaza olgan. O'shanga rahbarlik bo'lish ham bu juda katta mas'uliyatni belgilaydi. Zulfiya opa 50-chi yillarda anchagina mashhur bo'lib qolganda, ayrim o'qituvchilar aytardiki, Hamidon bilan yozib beradi o'shalarni. Yoki bo'lmasa Hamidon bilan qolgan she'rlarni. Yo'q, unaqa bo'lgan emas. Ba'zan Zulfiya opa yig'ilishlarda o'tirib, o'sha yerda masalan yonida Nasriddin degan davlat arbobimi, Olimxo'jayev degan san'atkorimi o'tirgan bo'lsa, ular olgan taassurotdan she'rlarni yozib ularga o'rsatar ekan. Shunda ular hayron qolishar ekanki, mana shu muallif bo'lib o'tiribdi. Minbardagi odamni ovozi bilan hammani qulog'i tarang bo'lib turibdi. Mana shunda qanday qilib she'r yozar ekandi. Zulfiya opa mana shu tarzda uni vujudida ilhom bulog'i paydo bo'la boshlaydi va qayerda o'tirgan, qayerda biror ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, o'sha bulog' sekin-sekin berib, shu bulog'dan she'rlar oqib tusha boshlaydi. Albatta, har doim shoir qaynab turmagan bo'ladi. Ba'zan o'shani qaynatadigan voqea bo'lishi kerak bo'ladi. Shunda ko'pincha Zulfiya opa Vodil degan Farg'on vodiysining go'zal bir maskani bor. O'sha vodalda kolxozda sanatoriyaga o'xshaganda moy joyi bor. Mana shu yerga boshqa shoirlar ham tez-tez borib turishgan. Zulfiya opa ham o'sha yerga borib turishgan. Zulfiya opani 60-70 yillarda yozgan juda ko'p she'rlari to'plamlarini tashkil qilgan she'rlar ana shu joylarda yozilgan. Men Zulfiya opani ijodi shunaqa keng, shunaqa serhurraki Zulfiya opa shoiri sifatida. Zulfiya opa Saodat jurnalining muharriri, oldin yana Saodat jurnalining xodimi, keyin endi yana tarjiman sifatida. O'sha 50-chi, 60-chi, 70-chi yillarda qardosh xalqlarni, yana jahon boshqa ilg'or xalqlarni, ilg'or adabiyotlarni namozlarni o'zbek tiliga tarjima qilish kerak edi. Mana shu jarayonda Zulfiya opa ham faol ishtirok etib, o'zini qalamini yana o'tkirlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Zulfiya xonim o'zini nafaqat bir o'sha jurnalni bosh muharriri sifatida yoki bir sevimli shoirasi sifatida emas, millatni qizi sifatida ham butun dunyoga o'zlarini ko'rsata olganlar. O'sha xalqaro mukofotlar bejizga emas. O'sha Hindiston yozuvchilari, butun dunyoning yozuvchilari kelib, yoki o'sha u yoqqa borilgandagi konferensiyalardagi, forumlarda ishtiroklari o'sha millatni ovozi bo'lib yangragan. Siyosat sifatida ham, siyosatchi sifatida ham, bir davlat arbobi sifatida ham ayolni haqiqiy timsoli bo'lib yashab o'tdilar. Ularning muhabbatini men o'zimcha his qilib ko'ramanda. O'zlariga ham aytganman bu gap. Qanday baxtli bo'lgan sizning she'ringizni qanchalik darajasini biladi, bahosini biladigan odam bilan yashagansiz. O'sha sifatida ham o'kishi baxtli. Hamid Olimjon juda baland shoir edi. O'kishiga tenglashiz, o'kishining yonida turishni o'zi juda katta baxt va omad deb o'ylayman. O'shani his qilgan holatda bir she'r yozgandim. Ayolni obod qiluvchisi bu erkak. Erkakni ham obod qiluvchisi bu ayol. Biz masalan ko'p bir-birimizga munosabatlarimizda er-xotin o'rtasida shu quyoshim deysiz,
مهربانم دیشیز ممکن لیکن آبادم دیگن سوز نشلتش دقیقی حقیقتن هم تاب ماناسنه ماهیت که کلی بیتسک اگر ترمشنه آیلنه بطنلگی اکی انسانه اکی تا دنیانه بر بریگه بگن مناسبت و تشنشه و اولرنه قنچلگ بر بریگه بر برنه آباد قلشه یه جدکت تا بالا شنو چنم وشه اولر کوز آلدم گی کلیم چونگن انسانلر قنده هم فکر آدملر یشش قنچلر آسانه دیگن تشنچه بلن وشه ایجمدگی بر تویغو بلن الهام گیگن زولفیه پا حق دگی اب کتگنده من کوزم آلده ده اولن بار صبر تشنچه سه چونکی منشو صبر образыны шериятке алып кирип келген болса эле мына шу Зульфия пападан башландыки сабырны күйләш, сабыр кылып яшаш, сабыр кылып иҗат кылыш, сабыр кылып мына шу дөньяда үзеннән кейин бер яхшы ис калдырыш дигән төшенчә Зульфия пападан кейин яна ям бер киң кулач язды. Мына бу мавзуны без шериятта хам күрешмиз мөмкин. Şeriat orqali musiqa san'atida ham ko'rishimiz mumkin. Umuman Zulfiya opa deganda men shunaqangi bir ichki dunyosi, ichki ma'naviy dunyosi, ichki hissiy dunyosi juda ham keng va boy bo'lgan insonni tushunaman. Masalan, shunaqangi toifa insonlar bo'ladiki, hayotda o'zi bilan o'zi gaplashib yuradi. Mana shu insonlarga men bir yaxshi ijobiy qarayman, chunki ularni o'zini ichidagi bir qanaqadir fikrlari, mulohazalari bo'ladi. Mana shu mulohazalarni o'zi bilan o'zi gaplashar ekan, bir qanaqadir chiroyli xulosalarga kelishadi. Mana xuddi shunaqangi Zulfiya opa she'rlarini varaqlaganimda xuddi shunaqa o'zlari bilan o'zlari gaplashganlarini his qilaman. Yoki bo'lmasam Hamid Olimjon bilan tinimsiz suhbat Hamid Olimjon bilan tinimsiz maslahatlashgandek bo'ladilar nazarimda. Mana o'zlarining farzandlarini deylik voyaga yetayotgani bo'ladimi yoki umuman tabiatda ro'y berayotgan narsalar yoki o'zlarining his-tuyg'ulari hamisha Hamid Olimjon bilan bo'lishib, uni xulosasini, uni fikrini olib, uni kayfiyatiga qarab yashayotgandek bo'ladilar-da. Va bu narsa o'sha aynan ayol kishini o'zi bilan o'zini ichki dunyosidagi bir ijodiy jarayon, hissiy, ma'naviy rayonni qanaqangi rivojlanayotganidan, taraqqiy etayotganidan dalolat beradi va ayniqsa mana shu holat hozirgi kundagi bizni yosh avlod uchun yaqqol bir namuna hisoblanadi. Chunki masalan hozirgi kunda psixologiyani har xil turlari, umuman psixologiya bilan hayotda qanaqadir muvaffaqiyatga erishish yoki boshqa bir yaxshi ijobiy natijalarga erishish yo'llari qanaqangi degan kitoblar mavjudda. Men o'ylaymanki, mana shu borada agar inson izlanadigan bo'lsa, mana shunaqangi bir namunali shaxslardan biri bu Zulfiya opa hisoblanadi, chunki uni she'riyatida mana shu narsa, demak, chuqur istirob, qayg'udan boshlab shu ulug'lanish darajasigacha bo'lgan jarayon shunday aks etganki, mana shu jarayonni biz o'rganib, bir qanaqadir bir ruhshunoslikda bir insonni o'zini tiklashi va buyuklik sari harakat qilishini bir namunasi sifatida ko'rsatsak bo'ladi. Va albatta bu narsa kelajakda mana she'riyatlari, she'rlarini juda ham bir yuqori parvozi musiqa san'atiga ham ta'sir qildi. Kompozitorlar xonandalarni e'tiboriga tushdi va mana shu qo'shiqlar qo'shiq bo'lib yangradi she'rlari. Men o'ylaymanki, Zulfiya opa o'zbek tilini shu qadar mukammal sir asrorlarini bilganlarki, mana Zulfiya opaning she'rlarini agar ohangga soladigan bo'lsangiz, juda ham bir qulay. Chunki u yerdagi unli, undosh tovushlarni bir ishchil ketma-ket kelishi va ohangga yotishda bir o'zi istab ohangni so'rab oladi. O'zi istab, demak, ohangga yotadi. Mana shu borada ayniqsa yosh avlodga, ya'ni bir ruhiy obrazni ta'riflamoqchi bo'lgan kompozitor uchun juda ham qimmatbaho she'rlar hisoblanadi. Chunki ular haqiqiy hayot haqida, o'zining shaxsiy kechinmalari haqida, shaxsiy
iztiroblari haqida aks etgan she'rlar va bu she'rlar bilan albatta Zulfiya opa o'ziga juda ham bir buyuk va o'chmas haykal qoldirib ketdi. Zulfiya mukofotini 1999-yilda ta'sis etilishi bu qizlarimiz oldida qo'yilgan juda ham yuqori bir ko'rsatkich bo'ldi-da. Bu ko'rsatkich uchun yillar davomida harakat qilsangiz ham ozda. Masalan, deylik, hozir men shu mukofotni olganimga 20 yil to'libdi-da. Mana shu 20 yil ichida qilgan harakatlarim hali o'z poyoniga yetmagan. Masalan, Zulfiya opa darajasigacha hali biz yetishimizga hali qancha-qancha yillar bor. Zulfiya opani teran fikrlashi, uni sabr-bardoshli bo'lishi va o'zini bir faoliyati yuzasidan erishgan katta yutuqlarga erishish uchun hali qancha bor masalan-da, lekin men o'sha paytda bor yo'g'i 25 yoshli qizaloq edim va o'sha paytda shu mukofotga ega bo'ldim va mana shu Zulfiya opani o'zini bir ruhi, ya'ni Zulfiya opani masalan she'rlari bilan ishlagan paytimda, Zulfiya opani she'rlariga musiqa bastalayotgan paytimda shu Zulfiya opani ruhlarini men sezgandayman nazarimda, uni salobatini, uni bir teranligini deb va mana shu ruh o'ziga menimcha bir ohangrabodek tortgan va o'zini xususiyatini yuqtirgan deb o'ylaymanda. Mana shu Zulfiya opani she'riyatiga yaqinlashgan inson albatta shu narsani o'ziga yuqtiradi. Men istardimki, mana shu mukofotga erishmoqchi bo'lgan qizlarimiz va ularning ota-onalari albatta shu narsalarni teran anglashlari kerak. Chunki masalan mukofotni o'zini bir imtiyozlari bor. Mana shu imtiyoz uchun ham mukofotga havasmand bo'lgan qizlarimiz ko'p, lekin bu imtiyoz bir kunlik, u o'tib ketadi. Lekin uni oqlash, oqlab berish va Zulfiya opaga bir munosib inson ayol bo'lib yetishish bu juda ham og'ir vazifa hisoblanadi va shuni orqasida turgan masalan hukumatimiz bor, mana shu qizlarimizga katta ishonch bildirayotgan bir qo'mita a'zolarimiz bor, mana hakamlar hay'ati a'zolari bor. Mana umuman mana shu insonlarni, aholini ishonchini qozonish va ishonchini oqlash bu juda ham muqaddas narsa. Mana shu ishonchni oqlagandagina inson o'zini bir mukammalligiga, o'zini deylik ezgu niyatlariga, eng bir yashirin bolaligidan orzu qilgan ezgu niyatlarga erishishi mumkin. Bu menimcha shu hayotiy muvaffaqiyatni sirlarini bir tarkibiy qismlaridan biri bo'lsa kerak-da. Zulfiya opa albatta juda ham katta ko'rsatkich egasi va Zulfiya opaga erishish uchun qizlarimizdan juda katta mehnat, kuch, shijoat kerak bo'ladi. Ming birinchi yilda mana shu Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis etilgan ikkinchi yilida butun respublikamizni qizlari kabi mana juda ham orzu qilganman Zulfiya xonimdek ayol, Zulfiya xonimdek sadoqat va vafo timsoli bo'lgan shoiramiz nomlariga atalgan mana shu Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lishni. 11 yoshli qizaloq bo'lganman. Hamma narsaga qiziqqanman, raqsga tushishga, she'r yozishga, she'r aytishga. Shunaqa baxt nasib qilganki, menga o'sha Zulfiya xonimning xotiram siniqlari asari asosida ishlangan Hurriyat videofilmida 9 yoshli Zulfiya obrazini yaratish baxti menga nasib qilgan. O'shanda syomka jarayonlari ketayotgan paytda aynan eng og'ir paytlarda o'sha hurriyatni ta'mini sezish, hurriyatni orzu qilib kutish, hurriyatga intilish, mana shu 9 yoshli Zulfiya qizini, Zulfiya obrazini, ya'ni Zulfiyani yuragida porlagani, yuragida jo'sh urgani shu menga o'tib qolganda shuni his qilgan holda o'ynaganman. O'sha rolni ijro etish jarayonida umuman bir boshqa dunyoga tushganday, o'sha olam bilan bog'langandek bo'lganman. Endi mana 2001-yilda olgan bo'lsam 11 yoshimda, hozir 19 yil bo'libdi bu mukofotni olganimda. Albatta endi mukofotga sazovor bo'lgan paytimdagi hayajonni endi aytib ta'riflab bo'lmaydi. Lekin bu hayajondan ko'ra mana shu 19 yil davomidagi katta mas'uliyat, har bitta qadamingiz, har bitta qilayotgan ishingiz qandaydir Zulfiya xonimga daxldordek his qilasiz o'zingizni. Har yilida kuzatib boraman.
qaysi qizlarimiz Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lishadi. Endi bu mukofotda emas gap, to'g'ri, mukofot ham inson uchun katta bir faxr, g'urur, lekin aynan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bu albatta har bir qizimiz uchun juda ham katta bir mas'uliyat. Mana shu yillar davomida umuman oilada ham, jamiyatda ham shu mukofotga munosib, aynan Zulfiya xonimga munosib bo'lishga harakat qildik. Zulfiya xonimi bitta she'rlari shu yuragimda hayotimda bir shiordek yangrab turadi. O'zing tashna etding, o'zing suv tutding. Qalbimdagi sahrom, daryomsan xalqim. Seni seva-seva men boyib ketdim. Dunyo ichra topgan dunyomsan xalqim. Menga navoydan aytgin Alla deb, lutfidin ongimga ziyo taratding. Qiynalgan olamga bo'lgin dalda deb, asl o'zing meni shoir yaratding. Mana shu she'rlarida ham jonkuyarlik, fidoilik, qastir ma'noda daxldorlik hislari yangrab turadi. Bu esa har bir qiz uchun, hozirgi jamiyatda faoliyat yuritayotgan har bir ayollarimiz uchun, onalarimiz uchun, qizlarimiz uchun haqiqiy ma'noda o'rnak bo'la oladi deb o'ylayman. Shu kunlarda bahorga zorman. Navjuvonlik o'ta tanda yo'q. Kuz singari zafar ruxsorman. Mevalar ham shoxlardan uzuq. Shu kunlarda bahorga zorman. Tanhastalik ezadi ruhim. Tanho emas, qatorda borman. Yana neni izlaydi suqim? Shu kunlarda bahorga zorman. Shaffof, yorqin kuytilar ko'ngil. Yaxshiyamki, qalamga yorman. So'zlab turar bor dilimni ul. Shu kunlarda bahorga zorman. O'z bahorim kabi bemisol. Bahor qaytmas, yonuvchi qorman. Yonunoq qo'l butagan nihol. Shu kunlarda bahorga zorman. Liboslar ham va sahna dekoratsiyalari ham juda ham katta ahamiyatga ega. O'sha davrni taqqoslaydigan bo'lsak, o'sha davrning kiyimlari, soch turmaklari, o'ziga xos ozginagina taqinchoqlari juda ham ko'p emas, lekin sodda bir ko'rinish gavdalantirilgan ko'rsak bo'ladi shu spektakllarda. Bu obrazniga keladigan bo'lsak, to'g'ri bunday tarixiy shaxsni yaratish jarayonida juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch keldim, chunki birinchidan bu juda ham buyuk inson. Shunday shoirani ko'rsatib berish shuncha bir tomoshabinlarga bu katta mas'uliyat talab qiladi albatta. Menga bundan albatta yaqindan
شو رستم که اوزلار یاردن بردیله چونکی اوزارا شو برگه همکارلی قلشکن پایده زلفیه خانم بنا قیدلار بنا قیدلار حالتیلار بنا قیده آغر باسه قیدلار جده هم ده من شو تمالارن از این اخشب که داده منگی شو سخنه گی چخشم بلن کبچلی که داده شو حقیقتنم شو یورش تروشیزم از این اخشش لگی بارده بلکم شو نیدر کبراه شو اوینه گنزدن کن شو حقیقی زلفیهانو کورگنده بولدی دیشده بو مختانش هم اصلی کبچلی دن ایشت که من بگم لارنه و سپیکتاکل توگه گندن کن خم کبچلی گانم گی کلیب بس خود زلفیه خانم ترلیب که گنده بولده سکات ترخمه ده بنا دارچلی بلدرگه انسالر خم بولده روخلان ترگن طرف لار بلاسم من آلدن شیریت که اونچالی قزقش ماستم نمگه بو اونچالی شیرلانه جوده هم مختشده ده اونچالک نمه خیران بولردم ده لیکن حقیقتتن هم اوکف کرگنم دین که شیرلردن خطق تاثرلندم و این منگه بر تاثرلی بوگن جایی شو سپیکتاکلن اکینچی پارده تورتینچی سخنه ده زلفی خانم حمید عالم جانه یوقاتدلر شو جایده ده حمید عالم جان تصورلرده گودلندلر ده که بلسیز حمید عالم جانده اینگل لگن یاشلیک چاقمده سین آچلدین کنگل باقمده دیب دیگن سطرلا بلن باشنه دیگن آریالار بلن حمید عالم جان شو زلفی خانمنه اوزلارده بوگن شجاعت شو قولگه آلب اوزلارنه یعنی هم حیات که بوگن اشتیاقلار بلن بولب حیات که باشقه چه قراب اوزلارده شو خوجینلردن قوگن اکتا فرزندلارنه کتا قلب نه فقط اوزلاره چون بلکه شو ترمش ارتاقلار بلنم چون خم ایجاد قلشلار یعنی شیریاشلار نفت اوزلارگی بلکه برکشیگی هم از اکیشی اوچون شیریازب ایجاد قلشلیکلارنی چونو بیتیب اوزلارنی قولگالیکلار بونده متانت بونده ایراده خمه دین بلور مید بو سپیکتاکلگی شو حقیقتن بونه تنگلونچلار او کشیگی یقن بوگن انسانلار اوشا دورنه جوده هم چونو بیتگن انسانلار شایرامز یاش کورگن یقن بوگن انسانلار کلیب تنگلشده هیچ قچان کورمگن ما بر چک کتب نمقیگن انسانلار حقیقتن خم شو سپیکتاکلگی کرشده شو برگی یششده یغلشده و آخر گلدراز قصدکلار بلن گلر بلن کلیب تبریکلشده و جوده هم تاثرلی جوده هم تاثرلی o'zbek ayoli o'rganish kerak bo'lgan qizlardan biri albatta sadoqat deymizu mana sadoqat faqatgina birgina sadoqat emasda bu vatanga bo'lgan sadoqat oilaga bo'lgan sadoqat farzandlariga bo'lgan sadoqat metin irodalik hammasi sanab o'tsa juda ham ko'p fazilatlar bor mana shu spektakldan keyin ancha o'sdim ancha ulg'aydim desam adashmagan bo'laman o'tdi oylar g'am bilan oqib dil topmadi zarra tasallo firoqingda qoldim tutoqib ne baloga etding mubtalo ko'z ochgani qo'ymaydi alam boshim qo'ysam kuydirar bolish yupatolmas kitob va qalam misralarim ko'tarar nolish nahot shuncha mas'um shuncha pok sevishmoqda alam bor shuncha bardosh bermas iroda idrok tamoman lol aql tushuncha dog'day bor deb bilgan yuragim qush boshicha qolmadi chog'i g'amni yengarman deganim sarim yana ortar alami dog'i erib ketmagandim sevgingdan bo'lmaslik uchun baxtingdan judo birga qolish uchun sen bilan kuyamanu bo'lmayman ado ruhim seni istaydi qancha sevar eding bag'rim bahorni o'rik gullarning eding maftuni har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni yodingdami bizlar ilk ko'rishgan chog' borliq ko'nglimizdek munavvar edi kun kun emas edi she'r bahsi aro qo'sholoq sham kabi yonmasak agar ko'zlaringdek qora kechalardan to yuzlaringdek yorug' subhidan qadar men seni hech qachon yo'qotganim yo'q doimo yonimda nafas olasan
ochiq daftaringni qo'zg'otganim yo'q. O'ylayman, kechqurun kelib qolasan. Ayrilik qismatda bor ekan, netay. Lekin sen birla men, meni yor desang. Ne uchun olamdan yo'q bo'lib ketay? Meni o'z yoningda doim bor desang. Umrim bir on sendan ayru bo'lmadi. Sochlarimga qo'ndi tola-tola oq. Yillar seni mendan yiroq qilmadi. Yillar ikkimizni etdi yaqinroq. Shoiram, sen bo'yiz hayotda qoldim. Jonim kiprigingda tutdi-yu makon, ko'zingda ko'zlarim, qalbingda qalbim, vujudingda o'zim bo'ldim namoyon. Visolga aylandim men uchun hijron. Yodingga shunchalar o'rganib qoldim. Aziz joning bilan tutashdi-yu jon, balki men o'zim ham sen bo'lib oldim. Sen shunday yayraki, olam yayrasin. Agar mening ruhim bo'lsin desang shod. Baland uch, olis uch, she'riy samoda men uchun ham yasha, kuyla shoiram. O'zing aytganingdek, yorug' dunyoda sen hayot ekansan, hayotman men ham. Garchi yillar changi har nega qodir, meni qilolmadi yodingdan nari. Yana huzuringda turibman, shoir, qo'limda bir quchoq bahor gullari. Hayotimni etmush mangu charog'on, sening qalbingdagi oydin xayollar. Bevafo dunyoda yashaydi inson, borligi tufayli sendek ayollar. Kinoda ishlaganimga ancha yillar bo'ldi boshlaganimizga. Ustozlarga shogird bo'lib, o'zimiz ham bir filmlar qildik. Lekin shu yuragimizni bir chekkasida shu tarixiy kinolar. Uzoq tariximiz, yaqin tariximiz haqida kinolar olish biraligi bir xuddi yetishib bo'lmaydigan orzu degidida. O'zbek kino milliy agentligi rahbariyati chaqirib, ishonch bildirib Muhabbat bahori degan filmni sizga topshiramiz deyishganda avvalambor xursand bo'ldim haqiqatan. Xursand bo'lishdan tashqari yana juda katta bir mas'uliyat ham borda. Bu xalqimizning eng suyuk-suyuk insonlari bular. Hamid Olimjon, Zulfiya xonim bu xalqimizni juda ham yaxshi ko'rgan shoirlari, shoirlari. Biz endi maktab davrimizda shu adabiyotlarda o'qib Hamid Olimjon, Zulfiya xonim haqida ular she'rlarini yodlagan biz o'sha maktabda o'qish davrida ularni ozgina o'shalik adabiyotga kirgan bir ma'lumotlarini o'qib bilganmiz. Ularni asarlarini bilamiz. Lekin bu filmni ularni siymosini ekranda yaratish uchun bu juda ham kamlik qiladi-da. Shuning uchun bu filmga qo'l urganimizda shu professorlarimiz, adabiyotshunoslarimiz olimlarimiz, adabiyotchi olimlarimiz bilan birga hamkorlikda ularni maslahatlari bilan, ular yozgan kitoblar, mana shulardan biri bizni Muhabbat bahori filmimizni badiiy maslahatchilari professor akademik Naim Karimov. Shu Naim akani Hamid Olimjon haqida, Zulfiya xonim haqida yozgan kitoblari bor. U kishi o'sha real voqealarga asoslanib, o'zlari bilan hamsuhbat bo'lib kitoblar yozganlar. Bizga asosan mana shu kitoblar qo'l keldi. Shu kitoblar asosida birinchi adabiy ssenariysini Zulfiya Quronboy qizi yozganlar. Badiiy kengashdan shu ssenariy tasdiqlanib o'tgandan keyin biz yana ham haligi ssenariyni boyitish uchun, yana ham ko'proq ma'lumotlar kiritilishi uchun yana Mikoyil Sulaymonov degan ko'pincha men bilan hamkorlikda ishlaydigan bir do'stimizni ssenariy muallifi qilib, u kishini ham muallif qilib qabul qildik.
oylar davomida o'sha arxiv materiallarini o'rganib, ular haqida o'zimiz ham juda ko'p narsa bilmas ekanmiz. Endi bu filmda nafaqat ularning ijodlari, filmda ularning hayotlari bor. Ularda biz avvallari bilmagan holatlarni ko'ryapmiz. O'rganish jarayonida bularda hech aliga hayotlari silliq, tekkiz, yaxshi o'tmagan. Juda ham aliga bir shunaqangalik bir sinovlardan iborat bo'lganda, hayotda juda katta bir zarbalarga ular aliga juda aliga irodali bilan dosh berishgan, iroda bilan yengib o'tishgan. Bularni o'rganish jarayonidan tashqari endi bularni siymosini yaratish uchun bularga munosib aktyor, aktrisa tanlash. Juda ham katta bir vazifa turgan edi oldimizda. Hali bilasiz, kinoda casting degan bir tanlov o'tkazish nimasi bor. Butun respublika bo'yicha tanlov boshlandi. Chunki bularga nafaqat o'xshashlik jihati, ularda aktyorlik, aktrisalik mahorati, ular Zulfiya xonimni his qilishlari bu juda ham muhimda bu filmda. Shuning uchun yillar davomida biz aktyor aktrisa tanlashga baxtimiz ketsagan bo'ladi. Juda ko'plab qizlarimiz, yaxshi aktrisalarimiz kelib Zulfiya xonimga tanlovda qatnashdi. Shularning ichida biz milliy teatrimiz aktrisasi, yosh aktrisa Shahnoza Hojimurodovada to'xtadik. Endi filmni aytishim mumkin bir 70% Hubob kuygay
کنن دایره خوبا